Şu kızımlı özgüne bölseyem ay bir bor. Şunga yüzüge soğumasa eğer ergi mavşu makul bölse eğer bilip durup olaman deyseyiz tenci çıksa eğer beremiz. Tüy kulamız. Bizler reklamı kılmakçı emez bizler. Şunga bakli bölse böl de bizler. Özümde kamçılıkım var. Mani yüzümde soğumasa eğer. Kimin? Ben babacığım öyde hiç kim mecbur kıyanı yok. Ben uzun hoşçum bulan kıyla yapmam. Uzun mecburudan müracaat kıldı geldim. Babacığını kıyna kaldı. Uzun akımsızlardan ben kızımını burun tetiğe. Özgüne kızlarımını ay bir bor. Özgüne uzunca kıyın. Babacığını kıyam kıyna kalmaylık. Mali tenzi çıksa eğer tüy kılıp şunu mezunu yapaylık iltimaslardan şunu maslahat kılıp erim bilen maslahat kılıp kılıp yapmam Assalamualaikum. 19 yaşta ben 2004. Uzun tengin çıksa teyeme. Assalomu alaykum hammaga. Azizlar hammalaringiz sog' salomatmisizlar. Do'stlar, sitora masalasiga to'g'risini aytaman, juda qiyin bo'ldi. Mana sochlarim ham juda oqarib ketdi shu masalada. 24 soat Telegramga, WhatsAppga, telefonga, SMSga faqat sitora masalasi. Men sitorani to'g'risi tanimayman. Dadasi chaqirdi, murojaat qildi. O'sha bularni gapiga kirib turib, men yoritib berdim. Bu insonlarni biror marta kelmay seni videoga chiqaraman degan joyim yo'q. To'g'rimi opa? Ha, biz O'zlaringiz kelsalaringiz yo'ldan kutib olaman, to'g'rimi? Ha. Bo'lmasa kelinglar, sizlarni videoga chiqaray degan joyim yo'q. Yo'q, men o'zim xohishim bilan kelyapman. Shu sababdan Bobojon o'z kanalida agar kim uylanaman yo turmushga chiqaman deb 4 yil davomida shu masala ko'tarilgan bo'lsa, ota-onasi bilan kelgan, men yoritib berganman, to'ylarni ko'rsatib berganman. Aynan sitoraning masalasiga men videoga chiqmayman yoki bo'lmasa har xil holatdagi masala. Meni vazifam, biz blogermiz. Bizni vazifamiz video yuklab yoritib berishdan iborat. Biz birovni birov bilan gaplashtirib, uchrashtirib, telefon raqamini berib, uyini adresini berib, bunaqa masalada ish faoliyat olib bormaymiz. Mana shu sitoraning masalasi mana shu yerda yopildi. Agar tushunmagan bo'lsalaringiz, xullas tushuntirishga harakat qilaman. Sitorani mana kim so'rab kelgan bo'lsa, ota onasi, ularni ota onasi yigit bilan o'zaro o'zlari gaplashgan. Men bu yerga qo'shilmayman. Endi esa bular o'sha sharoiti yo'qligi, puli yo'qligi sababli biz mana xalqdan yordam so'rab to'yini qilib berish niyatidamiz. Sitoraga otasi, onasi javobgar, videoga tushaman desa mana chiqardim, mana shu masalada shu yerda yopyapmiz. Endi boshqa murojaatlari chiqaraman. Hozir yordam mavzusi chiqarsak ham, nogironlik aravachasi yordamini chiqarsak ham, boshqa masaladagi videoni chiqarsak ham, sitora nima bo'ldi, sitora nima bo'ldi? Sitorani kelgan insonlar bilan yuzlashtiryapman. Tegish, tegmaslik, o'sha qizini berish, bermasligi u menga kirmaydi. Faqat kimgadir men qizimni berdim desa, sitora tegaman desa, sitora to'y bo'ldi. Xullas sitorani boshqa bezovta qilmanglar deb men video chiqarishni kutyapman. Lekin mana shu bir oy davomida nechta oila so'ragan bo'lsa, mana shu kelganlarni hammasini yuzlashtirdim. Ko'piga o'zi tegmayman dedi. Nimaga tegmasligini ana onasi bilan qizi o'zi javobini aytsin. Mana marhamat. Nimaga tegmadi sitora? Sog'lom kelsin. Sog'lom kelsin. Ajrashgan bo'lsa ham, tenglik bo'lsa agar beramiz. Endi qarang, bu yerda avvalambor hech kimning oilasi ajrashmasin. Oilasi bilan baxtli yashasin. Bu masalada men hech qanaqa gapirolmayman ham i bu narsaga qo'shilmayman ham. Meni vazifam uylanaman degan inson bo'lsa, o'sha baxti buzilib qiynalib shuncha vaqt yurgan bo'lsa, ota-onasi bilan kelsa, men uni yoritib beraman. Lekin biz ajrashgan kesin, sog'lom kesin, nogiron kesin demaymiz. Bobojon UZ kanali imkoniyati cheklangan nogiron insonlarning kanali. Sog'lomlar xohlasa ishtirok etsin. Siz oilaviy sharoitim og'ir, o'sha to'y qilishga imkoniyatim yo'q deb aytdilaringiz. O'sha kamchiligi bo'lsa biz to'yni qilib beramiz. Xalq bilan birgalikda. Agar imkon bo'lmasa, shu blogerlar bilan birlashib, o'sha pul tashlashib bo'lsa ham to'ylarni qilib beramiz deb
o'zlaringiz bilan video chiqmasdan oldin to'liq gaplashganmiz. Sizlarning murojaatingizga binoni yoritib berdimmi? Shu sababdan hozir hamma bitta qizga 1000 ta odam so'rayapti. 24 soat, soat 3 mi, 2 mi, 5 mi, tong sahar mi, kechasi mi? Hamma so'rayapti. Men 1000 ta kishiga birdan javob bera olmayman. Shu sabab xalqga aylab o'zaro fikrlaringizni aytinglar, shu mavzuni shu yerda yopaylik, biz boshqa videolarni chiqaraylik. Bu aytmoqchi edim ki, mavzuni shu kelib, kelsangiz videoga bobojon uyda men murojaat qilgan edim, majburlab shu men kam ta'minlaganga o'tiraman, shunga majburlab men shu murojaat qilgan edim. Shunga lab ma'qul bo'lsa agar tengi chiqsa agar to'y qilib mavzuni yopish kerak. Shu bobojonni qilmay qiynalib qolmaylik. Iltimoslardan men tengi chiqsa agar qilib nima qilamiz? Sizga eng kerakli gapda bitta gap aytishyapti. O'sha Sitoraning raqamini so'rashyapti. Nimaga o'zingiz raqamni bermayapsiz? Ko'pchilik aytadi, raqamini bermaysan deydi. Raqamini men qanday sizni shaxsiy raqamingiz tarqataman? Mana xalqni oldida raqamingizni aytsangiz bo'lmaydimi? Agar mensiz bo'layotgan bo'lsa. Yo'q, ayta olmayman, chunki men bu bojonga murojaat qilgan edim. Shunga men bu bojon qilib bering dedi. Shunga men adilni o'zingiz raqamingiz tarqatmaysiz. Yo'q, men bu bojonga yashash joyingizni, adresini bera olasizmi? Men siz promoy uyingizga borsa. Yo'q, u butun tengisi kelsa, men bu bojonga chiqmayman desa, qaranglar, mana ko'ryapsizlar. Ishlatadigan telefon raqami bor. U kishi bermayman desa, men hammaga tarqata olmayman-ku. O'zingizni, farzandingizni, o'zingizni, oilangizni shunday bu oilaga 1 minut qo'yib ko'ring. Bor yo'q 1 minutga. Yoki yashash joyini adresini aytinglar, promo adresga borsin desa. Erta men bu insonni adresini bersam yo telefon raqamini bersam, sizlar nima maqsadda borasizlar? U menga qorong'u-ku. Men erta bu yerda xizmat qilib, video chiqarib, bularga yaxshilik qilib, erta chopachop qilib yurmayman-ku, savob qilaman deb orqasida. Mana aytayapman, adresini mana takror aytaman. Shu masalaga yana bitta qaytib ayting, nimaga telefoningizni bering, mana adresini bering, mana o'zingiz javob bering. O'rtaga ko'pchilik meni aybdor qilib, ko'pchilik har xil fikr beryapti. Mana o'zlari aytsin, shu bilan mana fikrlarini aytadi. Yo'q, bobojonnikini aybdor qilmanglar. Men bobojonga men majburlab murojaat qilgan edim, men majbur shunga qizimni to'ymoqchi, to'y qilmoqchi edim. Lappi ma'qul bo'lsa agar shu bobojon 2 soatda to'y qilib, to'y qilib beradi. Rozi bo'lsangizlar ham mana bobojonlik qiynalib qolmaylik iltimoslardan. O'sha qizingizni, o'sha kamchiligi bor deyapsiz. Shuni menga mana yaqinda aytdingiz, to'g'rimi? Shu kamchiligini men siz o'zaro-o'zlaringiz gaplashasiz. Men biroq oilasiga qo'shilmayman. To'g'rimi? Agar to'y bo'ladigan bo'lsa, oilaviy sharoiti og'ir ekan, bobojon o'z kanalida hech kimdan kam qilmagan holatda, xudo xohlasa chiroyli to'y qilib beramiz. Xullas, mavzu shu yerda yopildi. Agar uylanaman degan yigit shu yerga kelsa, mana yana eshiting iltimos sizdan. Uylanaman degan yigit mana shu yerga kelsa, videoga chiqsa, bular kelmasdan turib YouTube'da videosini ko'radi. Agar shu yigit bilan uchrashaman desa, bularni uchrashtiraman. Agar u videoga chiqqandan keyin bular uchrashmayman desa, men bularni uyiga majburiy olib bora olmayman. To'g'ri tushuninglar. Men ani to'liq tushuntirdim. Siz chiqasiz videoga, bular YouTube'da ko'radi, tegaman, yo qizimni beraman desa, uchrashtiraman. Bo'lmasa, meni qo'limda hech narsa kelmaydi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.